O'rgatib qo'yamiz. Bu ehromda katta kichigi bo'lmaydi, o'ng'i tesi bo'lmaydi, tepa pasti bo'lmaydi. Bu ham tepaga ishlayveradi, bu ham tepaga ishlayveradi. Ha? Mana. Buni olamizda ehromni, mana betimizda ishtima yo'q, lekin sheriklarimizni oldida ja qip yalang'och bo'lish noqulay, a? O'sha kichkina shimimizda, oxirgi shimimizda turgan holatda qilamiz. Mana. Ikkalasi bir emas, tepa past. Tepa past bir, o'ng'i past, tepa past bo'lmaydi. Mana. Oyoqni ochib olish muhim. Mana. Oyoqda mana shuncha. Ja katta ham emas, ja bunaqa tor ham emas. Tor bo'lsa hali yaponlardaqa bo'lib qoladi. Ha, mana. Shunday qilib turib, uchini to'g'irlaymizda, mana oyoqda turishiga holatga qaraydi. Tekis bo'ldimi? Mana bunday olib kelamiz. Olib kelib turib shunday qayiramiz. Mana. Ana endi qayirgandan keyin mana buni yana bitta qayirsak, mana bizga mana bu oldimiz to'siladi. Ha? Oldimizga o'ziga xos mana to'siq bo'ladi, ihota bo'ladi. Ana endi buni qayiramiz, mana orqasidan qo'yib, uchta qilib qo'ysak, ремень tushib ketib qolish ehtimol. Undan ko'ra mana bu marli eng qulayi marli. O'zimiz ham yumshoq, ham belingizni og'ritmaydi. Endi olmagan bo'lsangiz demang, bo'lmasam burralar. Ha, manga bo'larmikin belim katta. Mana. Manga zo'r. 2 metrda. Mana bu rosa qulay bo'ladi. Shayton vasvasa qiladida bu o'rinda. Tushib ketyapti, qara, qara deb yechib ko'rdiradi shaytonni ishidan. Yo'q, o'zi bo'lmasada mana bu sizni ko'nglingizni xotirjam qilish uchun, shaytonni vasvasasidan qutqarish uchun. Hayolingizni yechilib ketayotgandek bo'ladida, o'zingiz yechib ko'rasiz iloji. Shayton vasvasasiga uchun. Bu nimaga o'xshaydi? Haligi hojatga kirgandan keyin suv tegib qoladi, siydik tegib qoldi deb vasvasadan qutulish uchun eshitgan bo'lsanglar, amal, sunnat amal suvni ozgina sachratib qo'yinglar. Ha, bu suv deb niyat qiling. Xuddi ana gapi ko'ngilni to'q qilgan mana. Lekin bunisiz ham o'zi ruh osilsa ham tushib ketmaydi. Lekin mana shu bo'lgani yaxshi. Mana unga ishonch yo'q. Hoji aka, man biror marta ishlatib ko'rmaganman, ishlatmayman. Bu ayniqsa pasport solib olishadi. Tiqinga kelganingizda tos uzilib ketadi. Siz uzilganini bilmaysiz. Ha, shunaqa. Pasportdan Lekin bular to'ldiradi. Tugun narsa bo'lmaydi, menga shuni berishdida. Yo, tugun narsa emas, yinada tikilgan narsa bu. Tugun o'sha iynada tikilgan narsa bo'lsa bo'lmaydi. Baylab, ha, yina ishlatib bo'lmaydi. Tikilgan narsalar bo'lmaydi oyoqda. Bu mana u narsa bo'lmaydi oyoqqa, ha? Mana hamma narsa tafsil. Paypoq bo'lmaydi, kichkina shim bo'lmaydi. Mana u teshikalar bo'lmaydi. Mana endi tepasini qarang. Tapishga bo'ladimi? Tapishga bo'ladi. Mana tepasi o'ng tarafga jisha ko'prog'ini olamiz. Ko'prog'ini olamizda, mana u chapni yonidan qo'lni chiqarib, mana bu shunda ham kerak bo'ladi. Qarang. Burraga bunday o'tkazamiz. Buni endi uchini olib turib yoki bunday qilib bo'yinga tashlab olamiz, mana, ha? Mana. Yoki tushib ketaverishini oldini olish maqsadida mana buni ham uchini bunday tutib turib, ko'tarib turib. Mana bu tarafga. Mana Allohu akbar, bismillah, Allohu akbar degani bemalol bo'laveradi. Anaqa beradi. Nimasi ham bor. Qistiradigan mana yiplarga qistirib olamiz. Ha? Tushib ketmasligi Ha, endi istiborimizda o'ng yelkani ochishdi mana bu. Dastlabki 1, 2, 3 aylanada shaftida mana shu. Uchinchi aylanada. Uchinchi aylanadan keyin to'rtga o'tganda men o'zim boshlab beraman va tiqildan deb turib, lekin sizlar eplalasizlarmi yo'qmi? Eplanmagan qolaversin, tiqillab hali guruhdan qolib ketganlar. Lekin imkon qadar holi joyida qilishga harakat qilamiz. Endi xususan mani qornim bor, akamizni mana ha, yoki qorni umuman yo'q ozg'in odamlarga mana bu qo'l kerak. Ozg'in odam ham, qorni bor odam ham ichi pastga tushganda qorinni hisobiga pastda bo'shab qoladi, tushib ketib qolish ehtimoli bor. Shuning uchun u qanaqa bo'ladi desa, yana ham soddalog'i bor. Ammo qiynab qo'yadi u, belni ham qiynab qo'yadi, hammaga maslahat bermayman. Mana. Hoji aka, mana shuni takrorlab ko'rsam maylimi? Hop, hozir. Mana endi bunda bunday qilamiz. Bunda ham oyog'ini ochamiz. Ha? Mana buni shuni yonga o'tkazamiz, qaranglar. Mana yonga o'tkazib, yonni to'liq yopamiz. Ha, endi mana uni tortamiz. Tortdik. Haligi rosa nima bo'ldi? Mana. Bunda ham qaytardik. Mana endi bu haligindan ham mustahkam bo'ldi. Qattiq bo'ldi. Baquvvat bo'ldi. Bunga endi ana u ham shart emas, uni qayish ham shart emas. 4 kishi osilsa ham tushib ketmaydi. Hatto hozir mana internetda ko'ryapti. Mana shunaqa qilib o'rab turib, hali беговой дорожка da yugurib ham ko'rishyapti, sinagan. Tushib ketadimi, yo'q. Mana. Bemalol. Mana, bu yoqqa yursak ham, bu yoqqa yursak ham, mana bemalol nima bo'ladi. Uzunligi shu bizlardan past, ja yerga pastga ketib ham qolmaydi, ha? Teparoqqa tortib, mana sal nima qilib olamiz. Ja hali tizzadan tepaga chiqib qolsa ham bo'ladi.